Qur'onda zikri kelgan ayollar. 25-qism. Malika Bilqis. 2-bo'lim. Bugun ishga bormaysizmi? Ko'rib turibsan-ku, ishlayapman. Kabutar boqaman deb Mirshabxonadan haydaldingizmi? Senga qanday tushuntirsam ekan? Men haliyam Mirshabxonada ishlayapman. Bu ham o'sha ishimning bir qismi. Kabutar boqish ishingizning bir qismimi hali? Inbahor, jim bo'lgin, gapirmagin. Baraka topkur, iltimos sendan. Voy bo, qoyil. Menga bering, pishirib beraman. Jim bo'l dedim senga. Bu xabar yetkazuvchi kabutar. Ikkinchi qo'lingni ham tekkizma unga. Nima ayib qildim men? Aybim sizga ovqat pishirib beray deganimmi? Mana bu xat juda muhim, tushunyapsanmi? Men qozi bilan ko'rishishim kerak. Kechki ovqatga qozi janoblari ham keladilarmi? Inbahor, ketishing mumkin. Ayblanuvchi qo'shnisining devorini buzgan. Endi o'sha devorni o'z hisobidan yangitdan qurib beradi. Hukm shu, gap tamam. Qozi hazratlari. Ey Mirshab janoblari, keling. Shoshilinch ish bor, juda muhim. Tinchlikmi? O'zingizning xonangizga kiraylik. Yaxshi, zarzur. Bizni hech kim bezovta qilmasin. Xo'p bo'ladi. Xo'sh, qani gapiring, nima gap? Menga bir maktub keldi. Shahrimizda josus bor ekan. Josus? Ha, bir chetellik odam bizdagi hamma gap-so'zlarni Yevropadagi dushmanlarimizga yetkazmoqchi ekan. Bu gaplar qanchalik ishonchli? Sizni qanday ko'rib turgan bo'lsam, shunchalik ishonchli. Hoziroq o'sha odamni qo'lga oling. U qiyofasini juda ustalik bilan o'zgartirib olgan, lekin men uni har qanday vaziyatda ham taniyman. Men nima qilay unda? Ko'rinishi unga o'xshaydigan odamlarni tintuv qilishga ruxsat bering, janob qozi. Xalqning tinchligi uchun shunday qilish kerak bo'lsa ruxsat, lekin ehtiyot bo'ling, birorta begunoh odamga ozor berib qo'ymang. Nega hech narsa yemayapsiz, otajon? Alhamdulillah, qornim to'ydi qizim. Hech narsa yemadingiz-ku. Nimani o'ylayapsiz? Ha, endi muammolar, tashvishlar ko'pda qizim. Hech tugamas ekanda bular. Hamma tashvishlaringizni esingizdan chiqarib yuboraymi? Qanday qilib? Moziyga safar qilib, Malika Bilqis bilan Hudhud o'rtasida bo'lgan qissani davomini aytib bersangiz, barcha-barchasi unut bo'ladi, otajon.
Senden hiç kutulup bulmaydı da. Mayla, hayırdır tohtagandik? Bir kız öz yurtuna adalet ve hikmet bilen başkarayotgan idi. Ana o zalim adamını öldürgenden keyin nima buldu? Amr ibn Abrahan'a ait yapsam mı? Ha, o şana. Undan keyin Hudhud Sab'a halkının kuyoshga sajda qilayotganini ko'rib qolgan edi. Ha, bo'ldi. Hudhud ko'rgan narsasini Sulaymon alayhissalomga aytish uchun Sab'a o'lkasidan Baytul Maqdis tomonga uchib keldi. Anbar, qayerlarda yuribsan? Sulaymon alayhissalom meni yo'qligimni bilib qoldilarmi? Ha, safda yo'qligingni ko'rib kelsa so'yaman dedilar. Men maxsus vazifa bilan ketgan edim. Yer yuzida nimalar bo'layotganini ko'rish uchun uzoqroqqa ketgan edim. Tushunyapsanmi? Qo'ysang-chi, o'ynab yurgan bo'lsang kerak. Qasam ichamanki, men uchib yurib, juda muhim narsani ko'rib qoldim. Bu narsadan Sulaymon alayhissalomning xabarlari yo'q. Saba yurtidan tashvishli xabar olib keldim. Eshityapsanmi? Tashvishli xabar. Ishqilib xabaring muhim bo'lsin-da. Nega unaqa deyapsan? Chunki Sulaymon alayhissalom yo men uni azoblayman, yoki so'yaman, yo u menga muhim ishonchli xabar olib keladi dedilar. Xabaring muhim bo'lsa, albatta aybing yuviladi. Shuni boshida aytmaysanmi? Xudoga shukr. Malikam, mana, taxtingiz xavfsizligi uchun barcha choralarni ko'rib qo'ydik. Menimcha bu yetarli emas. Bunchalik tayyorgarlik nega kerak o'zi? Menimcha biroz oshirib yuboryapmiz. Eh, namiq. Taxt saltanatning ramzi-ku. Bilaman, bekam, lekin qasam ichib aytamanki, Saba ahli sizga so'zsiz itoat qiladi. Doimo malikamiz bo'lsinlar deb haqqingizga duo qiladilar. Bu yaxshi, lekin menga majburan itoat qilishlarini istamayman. Bekam, sizni ishontirib aytamanki, Saba ahli sizni chin yurakdan yaxshi ko'radi. Mana masalan men, otam oddiy dehqon bo'lganlar. Hozirgidek adolatli, xalqparvar podshohni hech qachon ko'rmaganmiz demoqdalar. Har bir ishni xalq bilan bamaslahat qilasiz. Bir hukm aytsangiz, avval uni o'rganib, odamlarni roziligini olasiz. To'g'ri, lekin negadir saltanatga kimdir xavf solayotgandek tuyulaveradi. Bu qo'rquv qayerdan kelarkin bilmayman. Anbar, haliyam tirikmisan? Sulaymon alayhissalom kallangni olmadilarmi? Ha, kallamni oldilar. Senga kesilgan boshim bilan gapiryapman. Jazodan qanday qilib qutulib qolding? Nari tur, hechim choq. Meni yo'ldan qo'yma, uzoq safarga ketyapman. Safarga? Qayoqqa? Qo'lingdagi qanaqa xat? Senga tegishli emas, ishing bo'lmasin. Bo'pti, ko'rsatmasang ko'rsatma. Ertaga shundoq ham hamma gapni bilib olamiz. Qayoqqa ketyapti ekan-a? Nima bu? Sabiha! Sabiha! Labbay bekam, nima bo'ldi? Uxlab yotganimda kim meni xonamga kirdi? Hech kim kirgani yo'q, bekam. Yo'q, Sabiha. Xonamga kimdir kirgan. Mana bu xatni bosh tomonimga qo'yib ketibdi. Kim bo'lishi mumkin? Qasam ichib aytamanki, eshikdan biror kimsa kirgani yo'q. Bo'lmasa mana bu xat qayerdan keldi? Bilmasam. Hamma qo'riqchilarni chaqir. Qo'mondon Namiqni ham chaqirib kel. Shoshilinch majlis qilamiz. Qasrni diqqat bilan tekshirib chiqdik. Hatto chumoli ham kirgani yo'q. Unda aytingchi, mana bu xat xonamga qanday qilib kelib qoldi? Malikam, bu xatni Sobiha xonim qo'ygan bo'lishi mumkinmi? Sobiha meni xos xodimam. Undan gumon qilish xayolingizga ham kelmasin. Yo'q, gumon qilganim yo'q. Unda kim qo'ydi ekan? Axir xonamga kirib, xatni bosh tomonimga qo'ygan odam meni bemalol o'ldirish ham mumkin edi. Bekam, agar meni sergak turmagan deb o'ylayotgan bo'lsangiz, hoziroq boshimni tanamdan judo qiling.
Kellangni olsam kim qo'ygani aniq bo'ladimi? Ertaga tong saharda majlis, hamma ayonlar kelishi shart. Xo'p bo'ladi, bekam. Xonam va taxt saroyimning atrofiga yana soqchilar qo'ying. Bu gapni eshitgan zahoti soqchilarni 2 barobar ko'paytirib qo'yganman. Negadir ko'nglim g'ash. Kim qo'ygan bo'lishi mumkin? Tinchlikmikin? Malika bizni nega to'pladi ekan? Tinchlik bo'lsin deb ish qilib, bunaqa saharlab chaqirmas edilar. Sabr qilinglar janoblar. Hozir hammasini bilib olasizlar. Muhtaram ayonlar, menga ajoyib bir maktub tashlab ketishibdi. Tashlab ketishdi? Qanday qilib? Mana bu maktubni xonamdan topib oldim. Kim kirib tashlab ketganini bilolmayapmiz. Balki xatni kamon o'qiga o'rab, derazadan yoki tuynukdan otib kiritgandir. Yo'lning ustida bo'lganimiz uchun shovqinda eshitmagandirmiz. Kim qanday tashlagani mayli, lekin eng muhimi maktubdagi gap. Maktubda nima deyilgan ekan, bekam? Sir bo'lmasa, o'qib bera olasizmi? U Sulaymondan ekan. Unda Bismillahir Rahmanir Rahim, menga qarshi bosh ko'tarmay taslim bo'lgan holingizda kelinglar deb yozilgan. Bo'ldimi? Boshqa gap yo'qmi? Yo'q. Xo'sh, nima deysizlar? Men Sulaymon degan podshoh haqida eshitganman. Nihoyatda qudratli, hakim zot deyishadi. Lekin mehribon, rahimli Alloh degan gapni eshitmagan ekanman. Siz nima deysiz, bosh muhandis? Nima deyishni ham bilmay qoldim. Azizlar, menga bu masalada maslahat beringlar. Bilasiz-ku, men bir o'zim qaror qabul qilmayman. Qo'shin jonajon vatanimiz bo'lmiş Saba yurtini mudofaa qilib, shu yo'lda jon fido qilishga tayyor. Quvvatimiz, ilmu salohiyatimiz yetarli. Oziq-ovqatimiz ham serob. Siz qachon desangiz, urush boshlashga biz tayyormiz. Oxirgi qarorni o'zingiz ayting, malika. Podshohlar biror yurtga kirib kelsa, uni vayron qilib, azizini xor qilishadi. Ularning odati doimo shunday bo'lgan. Qanday taklif berasiz, bekam? Qon to'kmasdan, tinchlik yo'li bilan muzokara yuritib, sulh tuzishga harakat qilamiz. Xalqning boshiga urush balosini solmaylik. Bu maktubga javoban hadiyalar yuboraman. Ko'raylikchi, javoblari qanday bo'larkin. Sovg'a solinadigan sandiqlar yasash uchun juda ko'p qimmatbaho toshlar, tilla kumushlar sarfladik. Bekam, menimcha bunga haddan tashqari katta mehnat sarf qilindi. Podshoh Sulaymonga beriladigan sovg'a salomlar qimmatbaho, ko'zni qamashtiradigan bo'lish kerak. Bu rejangizda qanday hikmat borligini bilsam bo'ladimi? Sulaymon kuchli podshoh bo'lib dunyoga xirs qo'ygan bo'lsa, hadiyamizdan mamnun bo'lib bizga zarar yetkazish fikridan qaytsa, ajab emas. Shuncha sovg'amiz unga kam tuyulsa-chi? Ta'magir odamni pul bilan aldash oson. Lekin mustaqil fikrli, e'tiqodli odamni aldash qiyin. Unday bo'lsa nima qilamiz? Boshidan zar sochsak ham hadiyamizdan qanoatlanmaydi. Aksincha, bizni o'zining Robbiga bo'ysundirishga qat'iyati kuchayadi. Menimcha, shuncha tillaga aldanmaydigan odam bu dunyoda bo'lmasa kerak, malikam. Men ham shu fikrdaman. Umid qilamanki, podshoh Sulaymon ham sizlardek fikr yuritadi. Malika Bilqiz ishni tezroq tugatishimizni istayaptilar. Bo'la qolinglar, ishni tugatinglar. Janob bosh muhandis, Sulaymonga shuncha duruv javohirlar bersak, bizni qo'rqayapti, rahim shavqatimdan umidvor bo'layapti deb o'ylamasmikan? Yo'q, bu sovg'a salomlar bizning boyligimizni, kuch-quvvatimizni, ilm-fanda erishgan yutuqlarimizni ko'rsatadi. To'g'ri-ku-ya, lekin nima bo'lgan taqdirda ham qo'shindagi barcha askarlar jangga tayyor bo'lib turishadi. Juda yaxshi. Jangga jiddiy tayyorgarlik ko'ringlar. Hech narsa esdan chiqmasin. Malikamiz Quddus o'lkasiga kimlar borishini aniqladilarmi? Yo'q hali. Odamlar orasida eng yaxshi elchilarni saralayaptilar. Hammasi tushunarlimi yo qaytaraymi? Hammasini tushundik, malikam. Borib Sulaymonning saltanatini kuzataman. Ayniqsa, dehqonchilik, tijorat va sanoat sohalarini kuzataman. Men esa nafaqat tibbiyot, balki hindasa sohasini o'rganaman. Harbiy qo'mondon ham biz bilan borsalar yaxshi bo'lardi. Sulaymonning qo'shini haqida ma'lumot olib kelardi. Yo'q. Biz josuslik qilishga borayotganimiz yo'q.
Biz ularni tinchlik tarafdori ekanimizga ishontirmoqchimiz. Tushundim, malikam. Ularga bizning xayrxohligimizni, do'stona munosabatimizni izhor qilinglar. Rozi bo'lishsa, hamkorlik qilishga ham rozi ekanimizni ayting. Xo'p, bo'ladi, bekam. Xotirjam bo'ling. Qani, yo'lga otlaninglar. Muqaddas quyosh sizlarni o'z panohida saqlasin. Bismillahirrohmanirrohim. Malika shunday dedi. Ey ayonlar, menga ajoyib maktub tashlashdir. U Sulaymondan ekan. Unda Bismillahirrohmanirrohim, menga qarshi bosh ko'tarmay taslim bo'lgan holingizda keling deyilgan ekan. Ey ayonlar, bu ishda menga maslahat beringlar. Sizlar shohid bo'lmaguningizcha men bir ishga qat'iy qaror qilmayman. Ayonlar, bizning kuch-quvvatimiz, shiddatli azmu shijoatimiz bor. Hukm o'zingga havola. O'ylab ko'rib, amringni aytasan, deyishdi. Malika shunday dedi. Podshohlar bir yurtga kirishsa, uni vayron qilishadi. Ostin ustun qilishadi. Men ularga bir hadya yuboraman. Ko'raychi, elchilar nima bilan qaytib kelishar ekan. Naml surasi 29-35 oyatlar. Buyuk Allohning kalomi haqdir. Malika Bilqis rosa aqlli, dono ayol ekan-a? Shunday deb o'ylaysanmi? Ha? Yoki unday emasmi, otajon? Odamni quyoshga, olovga yoki toshga ibodat qilishga chorlaydigan aql zakovat g'irt ahmoqlikning o'zginasi-ku. O'zingiz uni saltanatni ilm, hikmat, adolat va maslahat bilan boshqaradi dedingiz-ku. To'g'ri, bular bilan faqat dunyoda muvaffaqiyatga erishish mumkin. Lekin bu narsalar inson ruhiga iymon halovatini berish uchun yetarli bo'lmaydi, qizim. Ha, to'g'ri. Keyinchi, keyin nima bo'ldi? Ha, buning davomi rosa uzoq. Uni oxiriga yetish uchun yana bir to'liq kecha kerak. Unaqada ertaga ko'rishamiz inshaalloh. Xo'p. Yaxshi dam olgin, go'zal malikam. Film islom.uz portal buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayt xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Prodyuser Abdulvohid Sattiyev. Tarjimonlar: Iskandar Ashurov, Abror Hasanov, Olimxon Qodirov. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiiy muharrir Ozod Munavvar. Dublyajda aktyorlardan Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Hilola Mannopova, Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Gulnora Yusupova, Zaynura Nig'matova, Nuriddin Do'stbekov, Jasur Sharofiddinov hamda Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyori Jasur Ochilov. Rejissyor assistenti Bekjon Mahmudov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akromov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq.